Obunachilar, zo'r, удобно kvartira ijara chiqdi. Lokatsiya Raycenter Bin bozor, Olimpiya stadioni hol qismimiz. Mana ko'rishlar mumkin. Holimiz ham keng tushgan. To'p zonamiz, bu yerda uголокlarimiz. Görüşümüzde необычный katta hajmli shkaf joylashgan. Rakovinamiz bu yerimizda. Ko'rishlar mumkin. Nafozlari, avtomatlari. 4 qavatli binamiz, 4-qavatida joylashgan ekan. Holimiz dum katta. Atanchento kabinasi aytilgan, ayakda laminat pol. Bu yerimizda uголокlarimiz joylashgan ekan. O'ng tarafimizda oshxonamiz yana. Oshxonamizdan biri kir mashina joylashgan, kuxonyalarimiz. Xullas, oboy. Bu yerda пылесос. Холодильник imiz, endi yumush xonamiz. Xullas, ajoyib o'tilgan ekan. Yashash uchun hamma joy bor. Gaz plitamiz. Endi havo tozalovchilarimiz. Ikkita sponimiz bor. Yerda bir sponimiz joylashgan ekan. Shkaf bor bu yerda. Xonamizni ko'rsak. Qo'limizga kelganda buni kattalar sponisi, ikkita oynasi bor ekan, bu yerda ham shkafimiz bor. Shundan narxini kelsak, narxi $500. $500 loyikadek komfortni o'tilgan. 99 074 46 41 или 91 423 06 06 aloqa chiqa olasizlar. Kime shuni kvartallar ijara kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqinglar. Ijara qo'yib ber, sotib ber, har doimgi xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.